Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan insulin qonga chiqishida hujayra membranasining ahamiyatini ko'rib chiqamiz. Demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Demak, insulin oshqozon osti bezining betta hujayrasidan ishlab chiqariladi. Betta hujayra hammamiz bilamiz, Langergans orolchasida joylashgan. Aynan o'sha Langergans orolchasining betta hujayrasidan insulin ishlab chiqariladi glukoza miqdorini pasaytirish uchun. Aynan insulin faqatgina glukoza miqdoriga ta'sir ko'rsatib qolmasdan, yog'lar hamda uglevodlar metabolizmiga ham ta'sir ko'rsatadi. Shuni yoddan chiqarmasligimiz kerak. Ya'ni insulin qonga chiqishi uchun albatta stimul kerak. Bu stimullardan biri, chunki stimullar juda ham ko'p. Boshqa bir gormonlar yoki da nerv sistemasi tomonidan stimullar bo'lishi mumkin. Ovqat hazm qilish traktidan qanaqadir boshqa inkretinlar ham stimul bo'la olishi mumkin. Aynan bugun faqatgina glukoza bo'la oladigan stimulni ko'rib chiqamiz. Aynan glukoza miqdori qonda oshib ketsa, bizda insulin ishlab chiqarilar ekan. Ana endi glukoza qonda oshib ketdi va glukoza GLUT2 transportyori orqali betta hujayra ichkarisiga kiryapti. Aynan betta hujayrada bizda GLUT2 transportyori bor, ya'ni glukozani o'tkazuvchi transportyor. Glukozani o'tkazuvchi transportyorlar asosiy holatda 4 ta tipi bor. Birinchi GLUT1, GLUT2, GLUT3 hamda GLUT4. GLUT1, GLUT2 hamda GLUT3 bu glukozaga bog'liq holatda, GLUT4 esa glukozaga bog'liq bo'lmagan holatda, ya'ni insulinga bog'liq holatda ishlaydi. Hozirda GLUT5 ham o'sha fanga kiritilgan. Ya'ni bu fruktozani o'tkazadi, glukozani emas. Ko'pincha ichaklarda uchrashi aniqlangan. Ana endi glukozaga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu glukoza GLUT2 transportyori orqali hujayra ichkarisiga kirdi, ya'ni betta hujayra ichkarisiga kirdi. Endi glukoza ichkarida ko'payib ketib, yana o'sha GLUT2 orqali tashqariga qaytib chiqishi mumkin. O'shaning uchun buni oldini olish uchun betta hujayrada maxsus glukokinaza yoki da geksokinaza fermenti mavjud bo'ladi. Mana shu ferment glukozani glukoza 6 fosfatga aylantiradi. Bu nima uchun kerak? Boya aytganimdek, glukoza qaytib tashqariga chiqib ketmasligi uchun. Ya'ni glukozaning 6-chi uglerod atomiga fosfatni bog'lab qo'yadi va glukoza 6 fosfat hosil bo'ladi. Ana endi glukoza 6 fosfat piruvatga aylanadi. Piruvat esa hamma bilganidek mitoxondriyaga Krebs sikliga kiradi. Va Krebs sikli natijasida ko'p miqdorda ATF hosil bo'ladi. Bilamiz, Krebs sikli mitoxondriyada kechadi. Qanchalik ko'p betta hujayraga glukoza kiraversa, ATF ham shuncha ko'p hosil bo'ladi. ATFning hujayra ichkarisida ko'payishi ligand darvozali kaliy kanallarini bloklab qo'yadi. Normada bu kanallar ochiq bo'ladi va tinchlik potensialini saqlab turadi, ya'ni kaliy hujayra tashqarisiga chiqishi orqali tinchlik potensialini saqlab turadi. Xo'p, ATF kelib bu kanallarni yopib qo'ydi va hujayra ichkarisida kaliy ko'p to'plana boshladi va kaliyning ko'p to'planishi, ya'ni musbat zaryadning hujayra ichkarisida ko'p to'planishi hujayra membranasining qo'zg'alishiga olib keladi. Bu hujayra membranasining qo'zg'alishi o'z-o'zidan voltaj darvozali kalsiy kanallariga ta'sir ko'rsatadi. Voltaj darvozali kalsiy kanallari ochilgandan so'ng esa hujayra ichkarisiga ko'p miqdorda kalsiy kira boshlaydi. Kalsiyning hujayra ichkarisiga kirishi mana bu vezikulada to'planib turgan insulinni qonga chiqishini ta'minlab beradi. Ya'ni bu bunda mexanizm qanaqa ketadi? Vezikulada bizda V tuzoq oqsili mavjud. Aynan o'sha V tuzoq oqsili bilan hujayra membranasida joylashgan T tuzoq oqsili birlashishi kerak bo'ladi egzositoz bo'lishi uchun. Aynan buni birlashtiradigan kalsiy ioni hisoblanadi. Va kalsiy ioni bularni birlashtirgandan so'ng albatta bizda insulin qonga chiqadi. Endi shu joyda e'tibor qaratamiz. Insulin bilan birga C-peptid hamda amilin ham qonga chiqadi. Chunki bular vezikulaning tarkibida bo'ladi.
Nima uchun bu narsalarni yozib ketdim? Sababi bizda C-peptid diagnostik ahamiyatga ega. Bizda insulin miqdorini aniqlashda keng qo'llaniladi C-peptid miqdoridan. Ya'ni biz insulinning miqdorini aniqlab o'tirmaymiz, sababi ular metabolizm o'sha metabolizmga uchrab ketishi mumkin yoki de ishlatilib ketishi mumkin. O'shaning uchun C-peptid qancha bo'lsa, insulin ham shuncha bo'ladi. C-peptid darajasi aniqlanadi diagnostikada. Nima uchun? Sababi insulin qancha ajralsa, C-peptid ham shuncha ajraladi deb aytdik. Bu insulin sintezi bilan bog'liq. Xo'p, insulin sintezida birinchi dastlabki paydo bo'lgan insulin tarkibida C-peptid bo'ladi. Bu C-peptid o'sha haqiqiy o'sha dastlabki hosil bo'lgan o'sha insulinni tarkibidan ajralib ketgandan so'ng bu haqiqiy insulinga aylanadi. Xo'p, amilinga to'xtaladigan bo'lsak, amilin bu negativ qaytar aloqa mexanizmi bo'yicha ishlaydi. Ya'ni insulin ko'proq ishlab chiqarilib ketaversa, amilin aynan o'sha beta hujayrani membranasini yemira boshlaydi. Bu amilinni qanaqa ahamiyati bor desak, klinik ahamiyati bizda 2-tip qandli diabetlar bo'ladi. 2-tip qandli diabetda ko'pincha insulinga nisbatan tanada sezgirlik kamayib ketadi. Insulin qonda ko'payib ketadi. Natijada amilin ham ko'proq o'sha chiqa boshlaydi. Amilin esa beta hujayrani yemirib tashlaydi. O'shaning uchun 2-tip qandli diabetlarda boshlang'ich bosqichida birinchi dori bilan davolanadi. Agarda o'tkazib qo'ysa, iloji yo'q, insulin terapiyaga o'tkaziladi. Xo'p. Bizni mana shu videoyimiz qisqa tarzda mana shulardan iborat edi. Aynan mana shuning mana shu faylni PDF variantini Telegram kanalimga yuklab qo'yibman. Albatta, ko'rib foydalanishlaringiz mumkin. Do'stlar, xuddi mana shu mexanizm ko'pchilik bezlarda mavjud, faqatgina o'sha boya aytganimdek mexanizmi boshqacharoq, stimuliga qarab. Ushbu video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Kanalimizni kuzatishda davom eting.